Nima bu? Amaki, oshirasiz bilan. Nimaga oshirasiz bilan? A shu yerda o'g'risizku. Bunaqa shunda qatnoq. Qo'ymaydi qo'yma. O'z o'yima. Asal boshini tezroq harakat qilishimiz kerak edi. Ko'chada очередь ko'payib ketdi. Hozir odam kelsa hammamizni o'ldiradi, tushundingizmi? Vo. Alo. Hamsoya, o'g'lim siz tarafga qarab qochibdi. Katman patman bilan urib saqla. Ada, amaki, nima qilay? Kasbim shunaqa. Bunga qaranglar, nima qilayman hozir buni? Men nima qilay? Qo'ying, urmang. Buni o'ylantirasiz, keyin kallasi ochiladi hamsoya. O'ylantiring buni. O'ylanasanmi? Nima? Nima? Uyoqqa. Iloyim yaxshi bo'lsin. Ha. Rahmat sizga, rahmat. Man aytdim, o'ylantirsangiz qulog'ingiz tinchiydi dedim. Dadajon, men ketaman. Ha, nima bo'ldi? Tinchlik? Onam uyiga ketaman. Ha, nimaga urdimi? Yo'q. So'kdimi? Yo'q. Ha, nima qildi? Hech qilgani yo'q. 2 kundan beri makiyaj, прическа, makiyaj, прическа. Sog' bo'lasizlar. Titina, to'xtang, hali yarmini bo'lganim yo'q-ku. Hamsoya, bachangizni kallasiga tepsa maylimi? Teping.